بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أزبر هذا اللار بارشا مزجة معلوم كي كيجن رمضان آية كريب كلا ذا لريا رمضان آية كريب كلا شلجة بركات لي موسن بارشة رمضان آية كريب كلا شلجة بلان تبرك ليمان alloh va taolo mana shu oyda barchalarimizni o'zi yaxshi ko'radigan rozi bo'ladigan amallarga muvaffaq qilgan bo'lsin ramazon oyi kirib kelishligi bilan musulmonlarni xursand bo'lib bir birlarini tabriklashliklari shariatda hadislar bilan sobit bo'lgan mashrur amallardan hisoblanadi imom ahmad o'zini musnatlarida va imom nasoiy o'zini sunanlarida abu humr roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda keltiradilarki abu hurara roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam ashoblariga xushxabar berib aytardilarki jkutibaaiyamuu sizlarga ramazon oyi kirib keldi u muborak oydir olloh ana bu oyni ro'zasini tutishlikni sizlarga farz qildi mana bu oyda jannatni eshiklari ochiladi do'zaxning eshiklari yopiladi shaytonlar <giversi> zanjirband qilinadi mana bu oyda bir kecha borki ana u kecha ming oydan ko'ra yaxshiroqdir kim ana shu kechani yaxshiligidan mahrum bo'lgan bo'lsa u odam mahrum bo'libdi dedilar ya'ni barcha yaxshiliklardan mahrum bo'libdi dedilar nabiy sallallohu alayhi vasallam ulamolar aytadilarki mana bu hadis musulmonlar ramazon oyi kirib kelishligi bilan bir birlarini tabriklash haqidagi hadis hisoblanadi ya'ni musulmonlar ramazon oyi kirib kelsa bir birlarini tabriklashligi joizligi haqidagi hadis hisoblanadi nafaqat ramazon balki kishi diniy bir ne'matga yo'liqadigan bo'lsa diniy bir ne'matga alloh taolo uni muvaffaq qiladigan bo'lsa ana shu ne'mat bilan bir birini tabriklashliklari shariatda mashrur bo'lgan amallardan shundan kelib chiqqan holda birodarlar yana bir bor barchalarga ramazon oyi kirib kelishligi muborak bo'lgan bo'lsin bu barchanglarni ramazonga kirib kelishligi bilan tabriklayman alloh subhanahu va taolo o'zi xohlagan oylarni va o'zi xohlagan yerlarni ba'zi yerlardan va oylarni ba'zi oylardan afzal qilar bu alloh subhanahu va taoloni o'zini ixtiyori va alloh taoloni o'zini hikmatiga ko'ra bo'ladi alloh subhanahu va taolo ramazon oyini boshqa oylardan afzal qildi nabiy sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytganlaridek mana bu hadisda abdulloh ibn abbos rivoyat qiladilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki shahru ramazon saidu shuhur ramazon oyi oylarning saididir dedilar nabiiy sallallohu alayhi vassallam alloh subhanahu va taolo mana bu oyni boshqa oylardan afzal qildi va mana bu oyda qilinadigan ibodatlarni ajrini alloh subhanahu va taolo boshqa oylarda qilinadigan ibodatlarni ajridan buyukroq afzalroq qildi inshaalloh birodarlar bugungi darsimizda ramazon oyida bajariladigan ayrim bir, bir amallar borki mana shu amallarni ajri ko'p bo'ladi va ana shu amallarga ko'p va'da qilingan ajrlar borki mana shu amallarga qisqacha to'xtalib o'tamiz mana bu amallarni eng birinchisi ro'za ro'za tutishlik ramazon oyini ro'zasini tutishlik ramazon oyidagi eng buyuk amallardan va alloh subhanahu va taolo mana bu oyda farz qilgan amallardan hisoblanadi mana bu hadisda abu roziyallohu anhu rivoyat qiladilar nabiy salallohu alayhi vassallam aytadilarki alloh odam bolasini barcha amali o'zi uchundir magaham ro'za men uchundir va uning mukofotini men beraman dedi aabiy sallallohu alahi vasallam aytdilarki vassiyamu junna ro'za do'zaxdan to'siqdir dedilar mana bu hadis imom buxoriy va imom muslim o'zn keltirgan hadislaridan imom ahmad o'zini musnadlarida boshqa bir rivoyat bilan rivoyat qiladiki alloh subhana va taolo aytadiki hadis qudusiyda odam bolasini qilgan barcha amallari o'ziga kafforatdir ya'ni qilgan savobli amallari qilgan yaxshi amallari o'zini qilgan gunohlariga kafforatdir illa va va ana ajzi bihi magaram ro'za ro'za men uchundir va uning mukofotini men beraman dedi alloh subhanahu va taolo abdulloh ibn umar radhiyallohu anhu aytadilarki ro'zani savobini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi dedi ya'ni alloh subhanahu va taolo ro'zadorlarni ro'zasini savobini ajrini alloh subhanava taolo hammadan yashirgan hatto ulamolar aytadiki ro'zani ajrini savobini ikki yelkada turgan farishtalar yoz olmaydi chunki alloh subhanava taolo uni ajri qanchalik bo'lishligini maxfiy qilib qo'ygan hadisda kelyaptiki fa innahu li magaram ro'za ro'za men uchundir deyapti alloh taolo men uchundir degani nima degani ulamolar bu haqida bir qancha qovullarni keltirishgan bu boradagi ikkita qovul eng quvvatli qovul men uchun degani alloh subhanahu va taoloni savobini umid qilib alloh subhanahu va taologa ixlos qilgan holatda mo'min odam ro'za tutar ro'za tutar ekan yeb ichishni va ayoliga yaqinlik qilishlikni tark qilar alloh uchun tark qilar mana shu ikkita narsa yeb ichishlik va o'z ayoliga yaqinlik qilishlik insonni fitratida bo'lgan narsa ya'ni alloh subhanava taolo yeb ichishlik g'arizasini insonga joylab qo'ygan mana shu g'arizani insonni tabiatidagi bo'lgan bu g'arizani mo'min odam nima qilyapti alloh uchun mana shu g'arizasidan voz kechyapti ma'lum bir muddat orasida ya'ni bomdoddan boshlab toshshomgacha mana shu g'arizasidan olloh uchun voz kechyapti mana bu ko'rinish ya'ni olloh joylab qo'ygan g'arizadan ma'lum bir vaqt mobaynida voz kechishlik ko'rinishi ro'zadan boshqa ibodatda topilmaydi faqatgina ro'zada topiladi shuning uchun ham alloh va taolo li deyapti ro'za men uchundir ya'ni kishi olloh taoloni yuzini xohlab fitratida bo'lgan narsasi o'zini g'arizasida bo'lgan narsani olloh uchun tark qilar ekan albatta mana bu narsada kishi katta ajr oladi va o'zini g'arizasidagi narsani alloh uchun tark qilar ekan mana bu narsa uni iymonli ekanligia dalil bo'ladi iymoni salomat ekanligiga dalil bo'ladi hadisda kelgandek nab sallallohu alayhi vasallam ki bu hadis hadis khudusi, min xudisiu o'zini shahvatini taomini sharobini men uchun tark qildi dedi alloh taolo sharaflar ki kim hozir bo'lib turgan shahvatini yemish shahvati ichmish shahvati yo jimo shahvati bo'lsin hozir bo'lib turgan shahvatini g'oyib bo'lgan va'da qilingan ajr uchun tark qilgan bo'lsa unga tuvbo bo'lsin mo'min odam xuddi shunday qiladi ramazon oyi kirib kelishligi bilan hozir bo'lib turgan shahvatini yeb ichishlik g'arizasini imo qilishlik g'arizasini alloh uchun tarqib qo'yadi va mana bu narsa uni iymonini salomat ekanligiga dalil bo'ladi endi fa ikkinchi ma'nosi ulamolar aytadiki u men uchundir degani mana bu amal men uchundir u amalga riyo aralashmaydi ya'ni ro'za shunaqa bir ibodatki unga riyo aralashmaydi chunki u banda bilan alloh taoloni o'rtasidagi maxfiy bo'lgan ibodat sir bo'lgan ibodat shuning uchun hozirda aytib o'tganimizdek mana bu amalni ajrini ikki yelkada turgan farishtalar yil yelkada turgan farishta ham nima qilmaydi yozmaydi buni ajrini alloh va taolo mukofotini o'zini huzurida nima qilib qo'ydi yashirib yani qo'ydi yana ro'zani fazilati haqida kelgan hadislarda yana biriga to'xtalib o'tadigan bo'lsak imom buxoriy va imom muslim o'zini jomiy shohlarida abu hurrara roziyallohu anhudan rivoyat qiladilar rasululloh sollallohu alayhi vassallam aytdilarki kim ramazon ro'zasini iymon bilan va ajrini ollohdan umid qilgan holatda tutadigan bo'lsa uni avvalgi o'tgan gunohlari mag'firat qilinadi ya'ni kishi iymon va ixtisob bilan ro'zani ado qiladigan bo'lsa kishini qilib o'tgan barcha gunohlari avvalgi qilib o'tgan gunohlari mag'firat qilinadi endi iymon bilan ihtiso bilan ro'za tutishlik degani nima degani mana shu haqida qisqacha to'xtalib o'tsak ibn hajar asxaloni shbu hadisi sharhida aytadilarki iymon bilan degani ya'ni alloh subhanahu va taolo ro'zani ana shu bandaga farz qilganligini e'tiqod qilgan holatda tutsa alloh menga mana shu narsani farz qildi deb turib e'tiqod qilib tutadigan bo'lsa ihtisoban degani esa Ta alloh taolodan savobni umid qilib ajrni umid qilib turib tutsa degan ma'noda deydilar mana shundan kelib chiqib turib ulamolar aytadilarki gunohlarni ro'za bilan mag'firat bo'lishligini uchta sharti bor birinchisi kishi iymon bilan tutishligi ya'ni alloh taoloni farz qilganligi uchun ro'za tutishligi ikkinchisi ajrini ollohdan umid qilgan holatda savobni umid qilgan holatda tutishlik mana shu o'rinda bitta narsaga diqqat qilishligimiz kerakki birodarlar kishi taqlid qilib turib tutsa ro'zani yoki hamma tutyapti men ham tutay deb turib tutsa boshqalardan bir ajralib qolmay deb turib tutadigan bo'lsa yoki boshqalardan bir qo'rqqanligidan tutadigan bo'lsa mana bu narsa ihtisobga kirmaydi ya'ni allohdan ajr savobni umid qilgan holatda tutayotganlik kirmaydi yoki ro'zani og'ir his qilib turib tutsa ya'ni ro'zani og'ir olib turib tutsa va ro'zani kunlarini og'ir olib turib tutadigan bo'lsa mana bu narsa ihtisobga kirmaydi iymon bilan ihtisob bilan ya'ni farzligini e'tiqod qilgan holatda ajr savobini umid qilgan holatda tutadigan bo'lsa ya'ni ro'za tutishlikka mana shu ikkita narsa turtki bo'lib turadigan bo'lsa bu ikkita sharti uchinchi sharti gunohi kabiralardan chetlanadigan bo'lsa alloh subhanahu va taolo ana shu tutgan ro'zasi bilan bandani qilgan barcha avvalgi qilgan gunohlarini mag'firat qiladi gunohi kabiralardan chetlanishlik shart qilinyapti chunki alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki agar sizlar qaytalanishlikka buyuringan ishlardan katta gunohlardan qaytadigan bo'lsanglar ya'ni qaytarilishlikka buyurlingan katta gunohlardan qaytadigan bo'lsanglar chetlanadigan bo'lsanglar sizlarni yomonliklaringlarni mag'firat qilamiz kafforat qilamiz o'chirib tashlaymiz va sizlarni ulug' joyga ya'ni jannatga ki kirgizamiz deydi alloh taolo ya'ni gunohi kabiralardan chetlanadigan bo'lsa bu gunohi kabirladan chetlanishlik bilan ro'za tutishligi kishini mag'firat bo'lishligiga sabab bo'ladi endi gunohi kabiralarni avval qilib qo'ygan bo'lsachi buni yechimi qanday buni yechimi tavba bilan bo'ladi jumhur ulamolar aytadiki gunohi kabiralardan qutulishlik yo'li faqatgina alloh taologa qaytishlik tavba istig'forlashlik bilan bo'ladi shuning uchun ro'zani kutib olishlikni ramazon oyini kutib olishlikni eng birinchi o'rinda birodarlar tavba istig'for bilan boshlashligimiz kerak chunki mana shu va'da qilingan narsaga erishib qolishligimiz uchun ya'ni gunohlarimizni mag'firat qilinishligiga erishib qolishligimiz uchun kattayu va kichik qilgan gunohlarimiz uchun alloh subhanahu va taologa tavba qilishligimiz kerak alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki ey mo'minlar barchanglar ollohga tavba qilinglar shunda najot topasizlar deydii yani alloh subhanahu va taolo barcha mo'minlarni gunoh qilgan katta gunoh qilgan kichik gunoh qilgan barcha mo'minlarni alloh subhanahu va taolo tavba qilishlikka chaqiryapti ey mo'minlar deb xitob bilan boshlayapti ey mo'minlar barchangiz ollohga tavba qilingiz shunda najot topasizlar deydi alloh taolo boshqa oyat kalimasida esa olloh ah. barcha gunohlarni mag'firat qiladi deydi ya'ni olloh g'affor mag'firat qilguvchi bo'lgan zot shuning uchun birodarlar mana bu oyni tavba istig'for bilan kutib olishligimiz kerak demak xulosa birodarlar ramazon oyi kirishligi bilan ramazon oyini ro'zasini tutishlik bilan batamoman gunohlardan forig' bo'lgan holatda chiqib ketishlikni uchta sharti bor mana bu ro'zani iymon bilan tutishlik mana bu ro'zani ajrini savobini allohdan umid qilgan holatda tutishlik va gunohi kabiralardan chetlanib gunohi kabiralar uchun alloh va taologa tavba istig'for qilishlik yana ramazon oyida qilinadigan buyuk ibodatlardan biri qur'oni karimni tilovat qilishlik ramazon oyi bilan qur'onni o'rtasida katta bog'liqlik bor birodarlar hatto ulamolar aytadiki ramazon oyi qur'on oyi deydi mana bu narsa bejizga emas chunki ramazon oyi bilan qur'onni o'rtasida bog'liqlik va qur'onni ramazonga bog'liq bo'lgan xususiyati bor shariatda chunki ramazon oyida qur'on nozil bo'ldi alloh olloh va taolo kaimada ramazon oyidirki mana bu oyda quron nozil bo'ldi deydi qur'onni nozil bo'lishligi ramazon oyida boshlandi abdulloh ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda keladiki aytadilarki aytadilarkijabroil nabiy sollollohu alayhi vasallamga ramazon oyini har kechasi yo'liqardida va nabiy sallollohu alayhi vasallam bilan birga qur'onni dars qilishardi ya'ni nabiy sallallohu alayhi vassallam ramazon oyini har kechasida jabroil alayhissalom bilan qur'onni dars qilib o'rganishardi murojaa qilinardi nabiy sollallohu alayhi vasallam ve vafot qilgan yili esa jabroil alayhissalom bilan ikki marotaba qur'onni dars qildi fotimadan rivoyat qilingan hadisda abdulloh ibn abbos roziyallohu anhuni mana bu anh, keltirgan hadisdan bir qancha foydalarni chiqarsak bo'ladi birodarlar birinchisi hozir aytib o'tilgandek ramazon oyi qur'on oyi ayı. mana bu oyda qur'on tilovatini ko'paytirishlik kerak kim qur'on o'qishni bilmaydigan bo'lsa qur'on o'qishlikni o'rganishlik kerak yana olinadigan foydalardan biri qur'on o'qishlik uchun to'planishlik ya'ni nabiy sallallohu alayhi vasallam ham o'zi qur'on o'qirdi jabroil alayhissalom ham qur'on o'qirdi va lekin to'planib o'qishyapti ya'ni har kuni kechasi to'planib ya'ni ikkalalari birgalikda nima qilyapti qur'on o'qiyapti demak ramazon oyida to'planib olib turib qur'on o'qishlikni alohida fazilati bor to'p to'p bo'lib to'planib quron o'qishlikni fazilati bor yana olinadigan foydalardan biri qur'onni o'zidan ko'ra yaxshiroq biladigan odamga o'qib berishligi o'qiyotgan qur'onini tekshirtirib olishligi mana bu narsa afzal bo'ladi agar yodlagan bo'lsa yodlagan joylarini qaytadan takror qilib topshirishligi yana ham maqsadga muvofiq bo'ladi yana olinadigan foydalardan biri kechasi o'qishlik chunki hadisda nima deb kelyapti deyapti ramazon oyini har bitta kechasida dars qilib o'rganardi deyati de nabiy sallhu layhi vasalam jabrlal bilan ya'ni kechasida odamlar uxlagan vaqtda tinch bo'lib turgan va insonni yu hayoli tafakkur tadabbur qilishlik uchun eng munosib bo'lib turgan vaqtda tunda qur'onni tilovat qilib o'qishlik mana bu narsa ajri buyuk bo'ladi inshaalloh yana ramazon oyida bajariladigan buyuk amallardan ajri ko'p bo'ladigan amallardan biri qiyomillayi kechasi ibodat qilishlik nabiy sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytadilarki mana bu hadisni abu hurayra roziyallohu anhu rivoyat qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar

o'tkazib yubormaganligi va qiyomi layildan g'aflatda bo'lmaganligi dalat qiladi chunki hadislarda mana shunday mazmunda hadislar bor kim o'n oyat bilan kechani qoim qiladigan bo'lsa g'ofillardan bo'lmaydi deydi nabiy sallallohu alayhi vasallam shuning uchun hech bo'lmaganda o'n oyat bilan bo'lsa ham yoki tarovihga qatnashishlik ya'ni tarovihga borishlik tarovihga borishlikni o'zi qiyomil laylil hisoblanadi yani. tarovih namozini o'zi qiyomit layilga kirib ketadi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki kim imom bilan qoim bo'lib ibodat qiladigan bo'lsa ya'ni tarovih namozini o'qiydigan bo'lsa hatto to imom namozini tugatgungacha ya'ni imom yigirma rakat o'qisa yigirma rakat o'qiysiz agar imom sakkiz rakat o'qisa sakkiz rakat o'qiysiz molikiy mazhabida o'ttiz olti rakat tarovih namozini o'ttiz olti rakat o'qishadi ya'ni imom qancha o'qisa shuncha o'qib imom bilan birga salom berib turib tarqaladigan bo'lsa payg'ambar alayhissalom aytdilarki unga kechani qoim qilinganlikni ajri yoziladi tarovih namoziga borgan odam kechasi bilan ibodat qilib chiqqan odamlar turiga kiradi abdulloh ibn masud roziyallohu anhuga bir kuni aytishdiki odamlar biz ming harakat qilsak ham kechasi ibodat qilgani tura olmayapmiz qiyomitlarga tura olmayapmizei shunda abdulloh ibn masud aytdilarki aqadatkum zunubikum sizlarni gunohlaringlar o'tkazib qo'yibdi dedi ya'ni kishi qancha gunoh masiyatga sho'ng'ib ketadigan bo'lsa shuncha qiyomitlarga turolmay qoladi alloh subhanahu va taolo mana bu oyni barchalarimiz uchun gunohlardan qutuladigan bir oy qilgan bo'lsa alloh subhanahu va taolo mana bu oyni ro'zasini tutishlikni va qiyomini qoim qilishlikni alloh subhanahu va taolo bizlarga nasib etgan bo'lsin yana ramazon oyida bajariladigan buyuk ibodatlardan biri birodarlar sadaqa qilishlik ehson qilishlik yoki ro'zadorni ovqatlantirishlik yoki ro'zadorga iftorlik qilib berishlik abdullah ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda keladi rasululloh sollallohu alayhi vassallam deydilar insonlarning ichida eng sahiylaridan edi va nabiy sallallohu alayhi vasallamni sahiyligi esa ramazonda qattiqlashardi ya'ni eng sahiy bo'lgan vaqti nabiy sallallohu alayhi vani ramazon oyida bo'lardi va jabroil nabiy sallallohu alayhi vasallamga mana yani shu ramazon oyini har kechasida yo'liqardi va nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga qur'onni dars qilib o'rganishardilar deydi abdulloh ibn abbos roziyallohu anhu demak mana bu oy birodarlar sadoqat oyi mana bu oy boshqalarga bir yaxshilik ulashishlik oyi rivoyat qilinadiki abdulloh ibn umar roziyallohu anhu ro'zani iftoriga o'tirar ekan hech qachon yolg'iz iftor qilmagan qilmagandei abdulloh ibn umar roziyallohu anhu doim miskinlar va yetimlar bilan birgalikda iftor qilardilar ro'zadorga iftorlik berishlik iftorlik tarqatishlik bu ro'zadorni qornini to'yg'izib qo'yishlik degani emas to'g'ri ishbani ya'ni qorini to'yg'izishlikni ham o'z ichiga oladi lekin oddiy bir suv berib qo'ysa xurmo berib qo'ysa ozgina yegulik berib qo'ysa ham mana bu odam ana shu ro'zadorga iftorlik berganlikni ajrini oladi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki oysha onamiz rivoyat qilingan hadisda kim bir ro'zadorga iftorlik beradigan bo'lsa unga ana shu ro'zadorni ajri qanaqa bo'lgan bo'lsa shuncha ajr bo'ladi va bu, ana shu ro'za tutgan odamni ajri ham kamayib qolmaydi deydi ya'ni ana yani shu ro'za tutib turib boshqaga iftorlik tarqatayotgan iftorlik qilib berayotgan odamni ajri kamayib qolmaydi bu narsada kishi o'zini qurbi yetsa qornini to'yg'azib yaxshi ziyofat qilib beradi qurbi yetmaydigan bo'lsa qurbi yetgancha ro'zadorni iftoriga hissasini qo'shadi mana bu narsada katta ajr bor yana ramazon oyida bajariladigan buyuk ibodatlardan umra qilishlik agar kishi qodir bo'ladigan bo'lsa ramazonni umra bilan o'tkazadigan bo'lsa Caudet, no b narsa juda ham katta ajr bo'ladi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarki abdulloh roziyallohu anhuda rivoyat qilinadi bu hadis ramazonda qilingan umra hajga barobardir dedilar boshqa bir rivoyatda esa ramazonda qilingan umra men bilan birga haj qilganlikka barobardir dedilar ya'ni ramazonda umra bilan o'tkazadigan bo'lsa nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan haj qilganlik ajrini oladi yana ramazon oyida qilinadigan buyuk ibodatlardan biri bu duo alloh subhanahuva taolo qur'oni karimda ro'za oyatlarini zikr qilgandan keyin ro'zani farz qilganlik haqidagi oyatlarni bayon qilgandan keyin ana yani shu oyatni pastida alloh subhanahu va taolo duo haqida aytib o'tadi alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadikiagar bandalarim sizdan men haqimda so'raydigan bo'lsa men ularga yaqinman duo qilguvchini duosini ijobat qilaman bas ular mening buyrug'imga ijobat qilsinlar va menga iymon keltirsinlar shunda ular to'g'ri yo'lni topadi deydi alloh taolo demak birodarlar duoni juda ham katta o'rni bor ramazon oyida va duoni ijobat bo'lishlik o'rinlari ham juda ham ko'p ramazon oyida xususan qadr kechasi kuni alloh subhanahu va taolo mana bu kechada duo qilguvchilarni duosini ijobat qiladi rabiy sallallohu alayhi vassalam hadislarda aytadilarkiu duo bu ibodatdir dedilar ya'ni kishi duo qilsa hatto ana yani shu duosini olloh subhanava taolo o'zini hikmatidan yani ana shu duoni ijobat bo'lishligini kechiktirib qo'ysa bu dunyoda ijobat qilmasa ham lekin u odam duo qilganligi uchun ajr oladi chunki duoni o'zi ibodat yana ramazon oyida qilinadigan buyuk amallardan biri jihod qilishlik va ribot turishlik mana bu amallar alloh subhanahu va taoloni tavfiq qilgan alloh subhanahu va taoloni o'zi muvaffaq qilib qo'ygan odamlargagina bo'lishligi mumkin bo'lgan ya'ni mujohidlargagina nasib qilishligi bo'lgan e, amallardan biri chunki ro'za kelishligi bilan mujohid odam ham jihodni ajrini ham ribotni ajri ham ro'zani ajrini orasini nima qilaoladi jamlay oladi ham ribot ham jihod va ro'za ibodatni orasini jamlashlik bu juda ham katta ajrlarga sabab bo'ladi imom buxoriy o'zini jomi sahohida abu said hudriy roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda ab sallallohu alayhi vasallam kharifan kim Allohning yo'lida bir kun ro'za tutadigan bo'lsa Alloh uni yuzini dozoqdan 70 kuz uzoqlashtiradi deydi 70 kuz degani ya'ni 70 yil degan. Biz o'zbek tilida 70 bahorni qarshiladi deydi-yu, ya'ni o'zbek tilida bahor ishlatilsa arab tilida kuz ishlatilinadi chunki kuz ana shu faslni eng oxiri bo'lganligi va yig'in terimlar kuzda bo'lganligi uchun arablarda ya'ni bahor o'rniga kuz ishlatiladi ya'ni kuz degani ya'ni yil yani degani payg'ambar alayhisalom aytyaptilarki yetmish yillik masofa alloh subhana va taolo uni yuzini do'zaxdan uzoq qiladi deydi mana bu ro'za qanaqa ro'za haqida kelgan mana bu ro'za ulamolar aytadiki nafr ro'zasi haqida kelgan ya'ni kim ollohning yo'lida jihodda ribotda bir kun ro'za tutadigan bo'lsa alloh taolo unig yuzini do'zaxdan yetmish yillik masofa uzoq qilib qo'yadi endi agar farz bo'lgan ro'zani tutadigan bo'lsachi albatta buni ajri fazilati nafr ro'zadan ham ko'ra afzalroq hadisda kelyaptiki fi sabiyillah deyilyapti ollohning yo'lida ollohning yo'lida degani bu jihodda degani ribot ham bunga tobe ya'ni jihod ya'ni fi sabiillah degani jihodni o'z ichiga oladi va ribotda ham o'z ichiga oladi muhallab rhi aytadilarki mana bu hadis deydi ro'za ibodati bilan boshqa ibodatlarni birga bajarishlik afzal ekanligi haqida dalil bo'ladigan hadisdir deydi ya'ni qanaqa bir amal bo'lsin afzal bir amalni qilayotgan odam bo'lsin mana shu odam ham ro'za ham tutib oladigan bo'lsa uni ajri yana ham buyukroq bo'ladi yana ham buyukroq bo'ladi ibn daqiqil daqiq ushbu hadisni sharhida aytadilarki hadisda kelgan fisabilillah so'zi ko'pchilik ulamolarni urfida jihodga ishlatiladi deydi ya'ni qur'oni karimda ham hatto fisabiylillah degan so'z keladigan bo'lsa allohning yo'lida degan so'z keladigan bo'lsa mana bu so'z jihodga dalolat qiladi illomagaa bitta oyati kalimada fisabillahdan murod haj nazarda tutilingan lekin boshqa oyatlarni barchasida fisabillahdan murod jihod nazarda tutilingan tutiligan i aytadilarki ko'pchilik ulamolarni urfida fi sabilillah kalimasi jihodga ishlatiladi deydi va agar biz jihodga hamil qiladigan bo'lsak mana bu holatda ikkita fazilatni ya'ni ro'za ibodatini va jihod ibodatini o'z ichiga olgan holatda jamlagan holatda mana bu ro'zani ajri yana ham buyukroq bo'ladi deydi ibn Ayd, ibn hajar esa mana bu hadisni sharhida ya'ni fisabillahdan murod faqatgina jihod nazarda tutilgan degan ma'noni ta'kidlab abu roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisi dalil qiladiki abu a roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda qaysiki bir ollohni yo'lidagi murobit ollohnin yo'lida ribot turadigan bo'lsa va bir kun ro'za tutadigan bo'lsa olloh uni yuzini do'zaxdan qirq yillik masofa uzoqlashtiradi degan hadisi dalil qiladida ya'ni demak jangda yoki ribotda ro'za tutishlikni fazilati haqida kelgan deydi uzoqlashtiradi degani alloh subhanahuva taolo bir bandasini do'zaxdan uzoq qilgan bo'lsa u jannatga yaqin qildi degan chunki qiyomatda ikkita yo'l bor yo do'zaxga yo'l bor yoki jannatga yo'l bor kim do'zaxdan uzoqlashtirilgan bo'lsa albatta jannatga yaqin qilingan bo'ladi alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadikikim do'zaxdan uzoqtirilib jannatga kirgiziligan bo'lsa albatta najot topibdi dunyo hayoti insonni aldaguvchi bo'lgan bir matodir deydi alloh taolo Allah. demak do'zaxdan de uzoqtirildi degani bu jannatga yaqin qilindi degani biroq mujohid odam agar jang sharoitida bo'lib qoladigan bo'lsa ro'zasini ochishligi mustahab hisoblanadi va agar xosatan quvvati zaiflashib qoladigan bo'lsa hatto farz bo'lgan ro'zasini ramazon ro'zasini tutayotgan bo'lsa ham dushmanga salobat bilan turib berishlik uchun sobit qadam bo'lib turib berishlik uchun ro'zasini ochishligi shart bo'lib qoladi chunki nabiy sallallohu alayhi vasallam makkani fath qilgan yili ramazon oyi edi ya'ni nabiy sallallohu alayhi vassallam sahobalari bilan madinadan makkaga qarab yo'l orar ekan sahobalar ro'zador bo'lgan holatda yo'lga chiqishgan makkaga yaqinlashib qolganda nabiy sallallohu alayhi vassallam sahobalariga qarab aytdilarki dedilar sizlar dushmaninglarga yaqinlashib qoldinglar og'zinlarni ochinglar og'zinglarni ochiq bo'lishligi ya'ni ro'za tutmagan holatda bo'lishliginglar sizlar uchun quvvatliroqdir ya'ni dushmanilarga quvvatli bo'lib turishliginglarda og'zilarni ochiq bo'lishligi yaxshiroqdir de shuning uchun jang paytida jang holatida agar ro'za tutishlik tufayli zaiflik bo'lib qoladigan bo'lsa unda ro'zasini ochib nimaga chunki ro'za xos bo'lgan ibodat kishiga bandani o'ziga xos bo'lgan ibodat jihod esa butun ummatga manfaati tegadigan ibodat xos bo'lgan ibodat bilan umumiy bo'lgan ibodat jamlanib qoladigan bo'lsa umumiy bo'lgan ibodat muqaddam turadi ya'ni mana bu hadisdan ham bilamizki ya'ni jihodni qanchalik fazilatli bir amal ekanligini ya'ni kerak bo'lsa nima qilinyapti ro'za farz bo'lgan ro'za jangda quvvatli bo'lib turishlik uchun nabiy sollallohu alayhi vasallam og'izlarini ochishlikka buyuryapti abu sar hudra aytadilarki payg'ambar alayhissalom mana shu so'zlarni birinchi kuni aytganda ruxsat dedida ruxsat deb o'yladikda ba'zilarimiz ro'zasini ochdi ba'zilarimiz ro'zasini ochmadi keyin ertalab bo'lganda esa payg'ambar alayhissalom ufturu ro'zanglarni ochinglar debdi nabis alayhivassallam hammamizni ro'zamizni ochtirib yubordi boshqa bir rivoyatda esa nabislom qadahda suv olib kelib turib nabiy na o'zi ochib sahobalarga nima qilib berdilar ko'rsatib berdilar nimaga chunki oldida jang turibdi jangda musulmonlar quvvatli bo'lib turishligi kerak ro'za tufayli zaifli bo'lib qoladigan bo'lsa unda ro'zasini ochgani yaxshi endi agar zaif bo'lib qolmaydigan bo'lsa unda ro'zasini tutgani yaxshi xususan mujohid <mücahit> birodarlarimiz ribot ibodati bilan shu ramazon ichi masalan xususan janglar e, e, sovuqroq bo'lib turgan bir paytda ribotda turgan paytlarida ro'zani va ribotni jamlaydigan bo'lsa buni ajri juda ham ko'p bo'ladi aksar ulamolar aytadilarki e'tikofni ya'ni e, masjidlarda ramazonni oxirgi o'n kunligida masjidlarda e'tikof turishlikdan ribotlarda turishlik afzaldir deydi ribot turishlik e'tikof turish afzaldir chunki abu roziyallohu anhuda rivoyat qilgan hadisda aytadilarki men alloh taoloni yo'lida bir kun ribotda turishligim hajarul asvat oldida laylatul qadr kuni ibodat qilishligimdan ko'ra yaxshiroqdir dedilar qarang mana bu narsada nimaga ishora bo'lyapti hajarul asvat eng muqaddas joy eng muqaddas joy en ya'ni kabatullohni oldida va eng muqaddas zamon ya'ni ramazonda va en eng muqaddas kecha eng muborak kecha laylatul qadr kuni kechasi ya'ni uchta nimani nima qilyapti jamlanyapti ya'ni kechaning fazilati va oyning fazilati va yerning fazilati jamlanyaptida va lekin abu roziyallohu anhu nima deyaptilar men uchun alloh taoloni yo'lida ribot turishligim bir kun mana shu holatda ibodat qilishligimdan ya'ni hajarul asvot oldida laylatul qadr kuni ibodat qilishligimdan ko'ra yaxshiroqdir dedilar shundan kelib chiqib turib ulamolar e'tikof turgandan ko'ra ribotda turganni ajri ko'proq bo'ladi deydi imom shofiy ham vafot etgan yili ramazonni e'tikofida ribotda o'tkazganlar iskandariyada ribotda o'tkazganlar chunki imom shofiyni usuliga ko'ra ribotda turishlik e'tikof turishlikdan ko'ra afzalroq hisoblanadi alloh subhanahu va taolo mana bu oyni ro'zasini tutishlikni barchalarimizga nasib etgan bo'lsin alloh subhanahu va taolo mana shu oydan chiqar ekanmiz gunohlarimizdan mag'firat qilingan holatda chiqishlik alloh subhanahu va taolo nasib etgan bo'lsin الله سبحانه وتعالى من أبو عيدة وزيح شكره ديغان وروزه عمل ديغان عماله موفقه جزاكم الله خيرا مراد الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته